Bismillahirrahmanirrahim. İnternet tarmağımız zayıf bu kol yaptı. Üzülüp kaldık aldığında sohbetimizi devamını ettiremiz. Hulas Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den oğul farzantlar turmagan hikmetlerini ulamalarımız sanaşken şulardan biri peygamberlerinin oğul farzantları kalsa peygamberlik ularga miras qolish kerak. Shuning uchun ularning o'g'il farzandlari Nabiy sallallohu alayhi va sallamga nisbatan xotamun nabiy peygamberlikning eng oxirgi xatmi kunandasi bo'lganlaridan u zotning o'g'il farzandlari qolmagan degan tarixchilarimiz mana shu ma'noda ham fitnachilar peygamberimiz sallallohu alayhi va sallamga hasad qilgan u zotning haq yo'llariga to'g'onoq bo'lishga uringan ba'zi hasadgo'ylar gap qilishgan. Ibrohim vafot topganda, undan oldin Abul Qosim kunyasiga sabab bo'lgan Qosim vafot topganda fitnachilar hada huwa rajulun abtar deyishgan. Buni orqasi kesik odam buni. Ya'ni zurriyoti yo'q endi. Buning ishlarini davom ettiradigan odam qolmadi deb masxara qilishgan. Shunda Alloh subhanahu va taolo o'sha masxaravozlarga, o'sha fitnachilarga, o'sha qalbi marazga to'lgan munofiq mushrik kofirlarga xitob qilib, ularning aslida orqasi kesik ekanligini ishorasi bilan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ko'ngillarini ko'targan. Kavsar surasini nozil qilgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. İnna a'tayna kel kevthar. Ey Muhammed aleyhisselam, elbette biz sizge kevsarını ata kıldık. Kevsarını iki hıl tafsiri var. Bittesi o barca yakşilikler. Dünyadaki barca yakşiliklerini ata kıldık. Yani imanını ata kıldık. İmange dalalat kıladigen, saadetke dalalat kıladigen vahiyini ata kıldık. Makama mahmudunu ata kıldık. Bu şun manalarını beradi. Va oxiratdagi kavsardan murod payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning havzi kavsarlari butun yaxshiliklarni o'zida jam qilgan hamma chanqoqda sarson bo'lib turganda bir xoplam ichgan iymon egalari hargiz chanqamaydigan kavsarni ato qildik degan. Va fasolli li robbika wanhar bas shuncha yaxshiliklarni Alloh sizga bergandan keyin Alloh robbingizga namoz o'qing وانحر قربانلیک کنیم. بونیم دلالت معناسین دلالت زمانی دید علمالر قطعی دلالت مس نماز اکشتن مراد حیط نمازه. نهر سویشتن مراد توی سویش یعنی نهردن سویش قربانلیک معناس بار. دب آرکستن الله تعالا این نشانی اکه. البته سیزنین شانینگیز سیزنین ابروینگیزگه تل ازتیت کنین هو الابتر اوزنین آرکستی کسیک دیده. Haqiqatda bu gapni tarqatgan odamning farzandlari ko'p edi. Bola-chaqalariga suyanib payg'ambar alayhisolatu vasallamning o'g'illari vafot topganligidan fitna qo'zib odamlarga intriga qilib, "Mana ko'rdinglarmi? Mana shunaqada buni ahvoli, o'g'li yo'q, ko'rdinglarmi? O'g'li o'lib qoldi" deb masxara qilishib yurgan odamni Alloh subhanahu va taolo zurriyotini quritdi. O'sha odamdan zurriyot qolgani yo'q. Bolalari o'ldi, o'zi chiridi. O'zi sasib ketdi, lekin uning ishini davom ettiradigan odam qolmadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni bugunga qadar va qiyomatga qadar ishlarini davom ettiradigan zotlarni Alloh taolo chiqaradi. U zotning o'g'il farzandlari bo'lmasa-da, ishlarini yerda qoldirmaydigan o'g'illar, rijollar qiyomatga qadar bo'ladi. Ha, bu sharafni ko'taradigan zotlar bo'ladi. Og'ir bo'lsa-da, qiyin bo'lsa-da, hatto cho'g'ni ushlaganda qo'l kuyadigan darajada og'riq bersa-da bu cho'g'ni qo'lidan tushurmaydigan rijollar qiyomatga qadar bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga Alloh taolo bu oyatlarda shuni bashoratini beryapti. Demak, barcha farzandlar Xadija binti Huvaylid radhiyallohu anhodan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam rizqlandilar Ibrohimdan boshqa qolgan ayollaridan farzand ko'rmadilar. Xadijaning tijoratlari bo'lardi. Shom bilan Yamanga jo'natadigan katta karvoni bo'lardi. O'zlari o'ta zirak, hisob-kitobga o'tkir
va o'ta siyosatli ayol bo'lganlar, qo'llarida ishchilar bo'lgan, eng ishonchli ishchilarini odamlarga vakil qilib, ularga mollarini berib tijorat qildirardilar. O'sha Abu Tolibning qo'li kalta bo'lib qolgan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 25 yoshga kirgan paytlarida Abu Tolibning dalolati bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Xadijaning molini Yamanga, Shomga Yamanga olib borib, savdo qilib kelishlik uchun vakillikka nomzod bo'ldilar va Xadija payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning yonlariga o'zining bitta g'ulomini, Maysara ismli g'ulomini qo'shib bergan. Qo'shib berib aytganki, yaxshilab kuzatgin, o'zini holiga qaragin, gap-so'zlariga e'tibor bergin, omonatdorligini kuzatgin deb Maysaraga alohida vazifa tayinlab, Rasulullohga yordamchi sifatida qo'shib yuboradi. Aytgan gapiga kir, itoat qilgin, qarshi chiqmagin deb. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Xadija radhiyallohu anhoning tijoratlari bilan tijorat qilib keldilar va bu tijoratlarining mobaynida Shomga bordilar. Shomda Xadija radhiyallohu anhoning g'ulomi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning holatlarini yodlab Xadijaga kelib gapirib beradi. Borganlarida bir daraxtning tagiga o'tiradilar. Maysarani o'sha daraxtning atrofida turgan bir rohib chaqiradida, bu odam kim deydi. Desa, bu Muhammad ibn Abdulloh deydi Maysara. Bu daraxtni tagiga faqat va faqat nabiy kelib o'tiradi. Bu nabiymi deydi. Biz bilmaymiz, 25 yoshlik zot. U nabiy haqida Maysara ham gap eshitmagan. Tushunmaydi nimaligini. U rohib alomatni kuzatib turgan odam. Shu daraxtni tagiga kelib o'tirgan zot payg'ambar kelib o'tiradi. Bu daraxtni tagiga bizning kitoblarda yozilishicha payg'ambar kelib o'tirish kerak. Tarix kitoblarida biroz sanadida hikt bor, biroz sanadida zaiflik bo'lsa-da gaplar bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni o'sha safarda bir parcha bulut soya qilib boradi. Buni ko'radi va ikkita yelkalarining o'rtasida muhrni so'raydi. Bu haqida gaplarni ko'rib, bu payg'ambar deydi. Va xullas Maysara ko'rgan, kechirgan hamma narsasini, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning omonatdorliklarini hammasini kelib Xadija onamizga aytib beradi. Bu omonatdorlik va juda katta foyda, o'sha tijoratdan juda katta foyda ko'rgandan keyin Xadija o'zi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga sovchi bo'ladi va bu sovchilikni o'rtasida sovchi bo'lgan zot, ya'ni sovchilikni yurdirgan zot Abu Tolib bo'ladi va bu chiroyli bir nikoh aqdi bilan davom etadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Xadija onamizga bo'lgan muhabbatlarini juda ko'p sahih hadislarda rivoyatlari kelgan. Bitta shu hikmatlaridan, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning Xadija onamizga bo'lgan muhabbatlarini ifoda qiluvchi ishlardan biri, u zot vafot topgunlariga qadar boshqa xotinga uylanmaganlar. U zot birinchi turmushlari va u zotning shu birinchi turmushlarida to vafot topgunlariga qadar boshqa xotinga uylanmaganlar. Shunaqa e'tiborli ekanliklaridan ulamolar aytadiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni hayot mobaynidagi barcha yetishmayotgan kerak narsalarni to'ldirganlar, ya'ni muhabbatni ham, maslahat go'ylikni ham, suyab turishlikni ham, yonida tura bilishlikni ham, yengil kunda ham, og'ir kunda ham yonida turib to'g'ri qilsa ham, xato qilsa ham siz haqdasiz, siz hech ko'nglingizni cho'ktirmang deb moliyu jonini-yu husniniyu hayotini fido qilgan zot Xadija onamiz bo'ladilar. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu e'tiborga qarshi u zotning ustiga xotin olmaganlar. Ulamolar shunday deydi.
endi bugungi kunda bir xotinni bo'lib turib ustiga boshqa xotin olsa birinchi xotinni xorlagan degan gap kelib chiqmaydi bundan. Hadicha onamizga o'xshagan ayol bo'la olsangiz, sizni ustingizga boshqa xotin olsa, unda shu gapni gapirsa bo'ladi. Ba'zi ayollar, ba'zi xotinlar haqiqatda erkakni to'la to'kis ta'minlay ololmay qolishi mumkin. Bu uni kamchiligi ma'nosida emas. To'g'ri ma'noda shunaqa bo'lishi mumkin. Bu shariatning ruxsat o'rinlariga kiradi. Bu haqida avval suhbatlarimizda gapirganmiz. Hadicha onamiz to'g'rilarida juda ko'p manoqiblari haqida hadis shariflar bor. Imom Hokim Afif ibn Amirdan sanat suyanib u kishini isnodi bilan gapiradi, aytadiki, Afif ibn Amir rivoyat qiladi. Men deydi Abbos ibn Abdul Muttalib bilan o'rtoq edim jahiliyat paytida deydi. Jahiliyat payti hali islom kelgan, lekin bular jahiliyat paytidagi odamlar. Bir kuni tijorat bilan Abbosning uyiga tushdim. Minoda joyi bo'lardi. Uni uyiga tushdim. Keyin qarab tursam, bir odam kelib quyoshga qaradida, quyosh biroz moyil bo'lib, biroz zavolga ketgandan keyin turib namoz o'qidi. Keyin bir ayol kelib, u ham 2 rakat namoz o'qidi. Keyin bitta yosh bola keldi-da, u ham hali u balog'at yoshiga yetmagan bola. U ham namoz o'qidi. Keyin men Abbosga aytdimki, Abbos, bu kim bular? Kim nima qilyapti dedim. Deganda Abbos aytdiki, mani birinchi kelgani Muhammad ibn Abdulloh ibn Abdul Muttalib bu. Ya'ni jiyanlari, meni akamni o'g'li. O'zini payg'ambar deb o'ylayapti. Unga hech kim ergashmagan. Faqat mana shu xotin ergashgan, bu o'zini xotini bu. Ya'ni Xadija binti Huvaylidni aytibdi. Endi bu jahiliyat paytidagi odamlarning mezonlari shunaqa bo'ladi. Ergashgan odamiga misol qilib, buni bitta faqat xotini ergashgan xolos bunga deb haq yo'ldagi odamni botil yo'lda deb ko'rsatishlikka urinyapti. Abbos ibn Abdul Muttalib radhiyallohu anhu u paytda hali iymonga kelmagan davrlar ekan. Ergashgan bitta shu xotini deganda Xadijani ko'rsatyapti. Bu bola kimsa, bu Ali bu. O'zini jiyani. Payg'ambar bin deb o'ylayapti o'zini, lekin shu 2 dona o'ziga ergashgan odami bor. 3ta haq yo'ldaymish deb ta'na qiladi. E'tibor beryapsizmi? Bu hadisi sharif jahiliyat paytidagi holatni va Nabiy sallallohu alayhi va sallamning vahiyini keltirgan kunlaridagi ilk islomni qabul qilgan insonlarning jamoatini ko'rsatadi. Bu jamoat islomning 3dan 1 bo'lib yashayotgan Xadicha onamizning fazilatini ko'rsatadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga ilk iymon keltirgan zot ayol kishi edi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning yonlarida u zot namoz o'qisalar, yonida turib namoz o'qigan zot Xadicha radhiyallohu anha edilar. Bu sharaf Xadicha onamizga qiyomatda sharaf o'laroq yetadi. Shunda Afif aytadiki, keyin orzu qildimki, islomning 4dan 1 bo'lib yashashni orzu qildim o'shanda deydi. Rawi. Hadis sahih hadislardan bu hadisni Hokim Mustadrokda keltirgan ekanlar. Afif biroz keyinroq musulmon bo'lganlar va o'sha musulmon bo'lganlaridan keyin aytganlarki, o'sha paytda bilardim-a, bularning 3ta jamoat, 3 dona inson. O'ylang, butun yer yuzida 3 dona musulmon bor. Jamoatlar ko'payib ketganda, musulmonlarning ishi ravnaq topganda, musulmonlarning bozori chaqqon bo'lib turganda, men musulmonman deb gerdayadigan odam tiqilib ketadi. Lekin musulmonlarning bozori kasodga uchraganda, iymonning bozoriga hujum bo'lgan paytida, shaytonlar raqs tushib musulmonlar masxara bo'layotgan paytida iymon bu juda qadrli bo'ladi. Kim kimga bashorat berardi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yetimlikda katta bo'lgan. Men payg'ambarman deganda ergashgan yagona ayol Xadija onamiz bo'lganlar. Nimani umid qilganlar? Ertaga katta zo'r bo'lib ketadi hamma ishimiz demek demasdan turib, iymon, haqiqiy sodiq iymon o'sha paytda sinalgan edi.
Şunun için aytardılar ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerini sökmeyler. Sahabelerinin bir havuç saplagan sadakatını, bir havuç buğday arpa saplagan sadakatını sizler bir katta Uhud tağıdaki tille saplafam yetalmayızlar diyorlar. İlk sabiqunel evvelun birinci iman keltirgen Müslümanların şerefi. Bana bu hadiste Hadice anamız uşa iman nin üçten biri dünyada bütün yeryüzüde İslam'ın üçten biri bulup yaşayarken davurlarına dalalat kıladı. Bu uzatının menakıplarındaki en ülken faziletlerden biriye işare kıladı. Ulamalarımız bunu keltirişken. İkinci faziletleri yukarıda işare kıganımız Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ummuhatul Mu'minillar yani mu'minlerinin analariga Hadice anamız triklik paytlari de nikahlanmaganlar. Hadice anamızga nikahlanganlari de ta uzat vafat topguncha başka ayolga nikahlanmaganlar. Bunu Ayşe anamızning özleri den rivayet var. İmam Müslim rivayet qilgan. Ayşe anamız aytadılar ki Lem yetezavvecin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ala Hadice'te hatta matet. Hadice'nin üstüge Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ta Hadice vefat topgünge kadar üylenmediler, başka nikah kımediler degenler. Ayşe anamız cüde gayretli ayol bugeller, gayretli degen raşkili ayol bugeller. Başka ayollarga hem raşkılardılar, başka ayollardan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin başka ayollardan raşkılışlıkta ulardan üstünlüklerini kursatardılar. Haqiqatda üstünlük cihatları bor edi. Boshqalarini har qanday vaziyatda yenge olardilar. Lekin aytardilar ki, men Hadichaga nisbatan rashq qilgan paytlarimda Hadichani yenge olmasdim derdilar. Hatto Fatima onamiz bilan ham bo'lgan ekan shunaqa suhbat. Oysha onamiz aytgan ekanlarki, Nabiy sallallohu alayhi va sallamni eng mahbublari men. Nabi sallallohu alayhi va sallam menga qiz holda holimda uylanganlar, boshqa barcha ayollari juvon bo'lgan deganlarida Fatima onamiz Oysha onamizga qarab aytgan ekanlarki, Nabi sallallohu alayhi va sallam bo'ydoq hollarida faqat meni onamga tekkanlar. Nima deyapsiz siz degan ekanlar. Bu tomondan ham Hadice onamiz yutuqda bo'lganlar. Ya'ni Oysha onamizga qiz holatida nikohlariga olgan bo'lsalar da Hadice onamizga bo'ydoq hollarida xaridor bo'lganlar. Ya'ni bo'ydoq hollarida Hadice onamizni olganlar. Buni Fatima onamiz Oysha onamizning rashklariga qarshi gapirgan ekanlar. Hafiz ibn Hajar rahimahulloh bu hadisini sharhida aytgan ekanlarki, Nabi sallallohu alayhi va sallam Hadice onamizning tiriklik paytida boshqa ayol olmaganlari u kishining qadrlarining ulug'ligiga kifoya qiladigan dalil degan ekanlar. Barcha xabar ulamolari, barcha hadis ulamolari bunga ittifoq qilgan. Hadice onamizning fazilatiga dalolat qiladi shu. Boshqa xotin olmaganlari u kishining Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemge kifaya klorlik ayal vazifesini bacara agellerge dalalat kıladı. Değişken eken. Yine Hadice onamızın faziletlerinden biri Nabi sallallohu alayhi va sallamning u zot to'g'risida ko'p zikr qilishlari. Doim u kishini eslarkanlar. Har doim, hattoki rivoyatlarda mana Buxoriyning rivoyati bor, buni ham Oysha onamiz rivoyat qilganlar, Oysha onamizdan qilingan rivoyat. U zot aytadilarki, "Men deydilar, Nabi sallallohu alayhi va sallamning ayollari ichida Hadichadan ko'ra boshqa hech kimga rashq qilmaganman."
faqat shu hadichaga rashq qilganman derkanlar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam u zotni, hadichani ko'p zikr qilardilar. Har narsada eslayverardilar. Qachon bir qo'y so'yadigan bo'lsalar, qo'yi bir parchasini olib, albatta hadichaning dugonalariga jo'natarkanlar. Xuddi dunyoda boshqa xotin yo'qdek, faqat shu hadichani eslayverarkanlar. Bir kuni jahlim chiqib deydilar, namuncha shu qurayshlik ikkita yonog'i qizil kampirni eslayverasiz, debdilar. Hadisha Oysha onamizning ham erkakliklari, u kishining ham Rasulullohga nisbatan jur'atlari bo'lgan, ya'ni o'zlariga ishongan ayol bo'lganlar. Oysha onamiz. Namuncha shu kampirni eslayverasiz, ikkita yonog'i qizil kampirni deganda Nabiy sallallohu alayhi vasallam Hadicha, u Hadicha degan ekanlar. Va u menga farzand berdi degan ekanlar. Bu Buxoriyning rivoyatida, Muslimning rivoyatida Ma'ghirtu lin-nabiy sallallohu alayhi vasallam ala mar'atin min nisa'ihi ma'ghirtu ala Hadijata li kathrati zikrihi iyyahu degan ekanlar. Bu iyyaha, ya'ni Oysha onamiz aytayaptilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning ayollari ichida Hadichadan ko'ra boshqasiga rashq qilmas edim. Hadichadek ayolga rashq qilardim xolos. Ya'ni Hadichaga ko'p rashq qilardim. Sababi nima desa, juda ko'p eslardilar. Juda ko'p Hadichani gapirardilar degan ekanlar bu Muslim rivoyatida. Imom Ahmadning rivoyatida yana Oysha onamizdan rivoyat bor. Oysha onamiz aytadilarki, Nabiy sallallohu alayhi vasallam qachon Hadichani yod olsalar, doim uni maqtardilar. Shunaqa maqtardilarki, men hatto bir kun aytdimki, namuncha shu yonog'i qizil xotinni maqtayverasiz, uni o'rniga undan ko'ra yaxshirog'ini berdi-ku Alloh sizga degan ekanlar. Ya'ni o'zlariga ishora qilganlar. Men yaxshiman-ku undan ko'ra, nimaga uni ko'p eslayverasiz? Deganlarida Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, Alloh azza va jalla undan yaxshisini hali bergani yo'q menga. Undan yaxshisi yo'q degan ekanlar. Chunki barcha insonlar menga kufr keltirgan paytda, menga